Tozala, balansla, davola, himoya qil. Eva Product kompaniyasidagi yangi yuz uchun, aynan yuzdagi dog'larga, aknelar uchun to'rttagina mahsulot yuzni tozalaydi, balanslaydi, davolaydi va himoya qiladi. Birgalikda ochamiz. Vau! Buni qaranglar. To'rttasi birda. Gel, tonik, krem, сыворотка. To'rttasi nima vazifani bajaradi, hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Gel terini xira va kirlardan, yog'lardan tozalaydi. Hidiyam judayam приятно. Yuzni namlab, gel bilan muloyimlik bilan yuz yuviladi. Unda avval yuzimni до holatini ko'rib olinglar. И bundan keyin oxirida после holatini ko'rasizlar. Hozir mana qora точка lar ham bor yuzimda. Sepkillarim. Endi yuzimda hech qanaqa filtr, effekt yo'q, qizlar. Yaxshilab massaj qilib yuzni tozalaymiz. Пора largacha yuzingizni tozalab beradi. Chuqur qilib yuzni namlantirib, makiyajdan yuzingizni o'chiradi. Yuzimni yuvib keldim, aynan gel bilan. Tonik toshmalar va yog'li teri uchun yechim hisoblanadi. Hozir siz bilan buni ishlatamiz. Terini quritmaydi, akne bilan kurashadi, qizlar. Judayam zo'r. Mani yuzim judayam quruq, qizlar, lekin aynan bu mani yuzimga tushmaydi, lekin sizlar uchun test qilib beryapman. Yog'li yuzlarga, yuzida akne bor, yuzida dog'i bor, ugridan qolgan dog', ugrilar toshgan bo'lsa, mayda donachalar, toshmalar toshgan bo'lsa, вот o'shanaqa yuzlarga to'g'ri keladi. Lekin mani yuzimga tushmaydi. Men shunchaki sizlarga обзор qilib beryapman buni. Yuzim nafas olishni boshladi. Yuzimni achityapti уже. Qandaydir yuzimda ishlayotgani bilinib turibdi hozir. Yuzimga bir narsa bo'lib qolsa bo'ldi. Sizlarga ko'rsataman deb. Keyingi этап сыворотка. Anti akne сывороткasi, ya'ni. Uchinchi etapdamiz, qizlar. E'tibor bering, birinchi gelda yuvasiz, keyin tonik, keyin сыворотка. Bismillah. Nima uchun? Akne dog'lar qurishi yoki pigmentatsiya kabi muammolarni hal qiladi. 2-3 tomchi yetarli bo'ladi aynan сыворотка dan. Bismillah. Va tonikdagi anavi yuzim achitayotgandi-ku, уже ketdi bu holat. To'xtadi achitishi. Qo'rqib ketdim, yuzimga bir narsa bo'larmikin deb. Akne dog'lar, yuz qurishi, pigmentatsiyalarga judayam zo'r. Oxirgi etap krem. Krem nima uchun? Terini namlab, avvalgi bosqichdagi foydali moddalarning ta'sirini yopib ushlab turadi. Yuzni namlantirib beradi, ajin tushishidan saqlaydi va yuzdagi pigmentatsiya, har xil aknelarni ketishiga yordam beradi. Teksturasi juda ham chiroyli ishlangan. Bismillah. Hidi shunaqangi mayin, shunaqangi приятный, qizlar. Endi mana dog' holati siladim yuzimni. Mana пора lari. Уже bitta ishlatganingizda rezultatini реально sezar ekansiz. Ammo lekin mani yuzimga tushmaydi, chunki mani yuzimda akne yo'q. Men shunchaki sizlar uchun o'zimda sinab, har doim keyin sizlarga tavsiya etganman. Shu uchun sinovdan o'tkazdim. Albatta xarid qilishga shoshiling.